Hop. Bugungi darsda biz sizlar bilan kursi programmasini gaplashib o'tamiz. Hop, kursimiz haqida ozgina to'xtalib o'taman. Bugungi birinchi darsimiz Logo Design 1.0 kursini birinchi darsi. Birinchi darsda biz sizlar bilan kursga kirish, brand va branding, logo dizaynni ya'ni logo dizayn kursiga o'z umuman ingliz tilida aytganda introduction bo'ladi. Brand bu nima, branding nima, brand identity haqida gaplashamiz. Keyin misol uchun kursdan oladigan natijalaringiz qanaqa bo'ladi. Umuman mana shu haqida ozgina introduction qilib gaplashib o'tamiz xolasa. Xo'p, kurs 1.5 oy davom etadi xolasa. Haftada 3 marta seshanba, payshanba, shanba kunlari soat 22:00 dan 23:30 gacha bo'ladi, ya'ni 1.5 soat xolasa. Nimaga aynan bu vaqt tanlandi? Sababi ko'pchilik ishdan kelib, men o'zim ham misol uchun ishdan kelib, kechqurun hammada anaqa bo'lar ekan, vaqt bo'lar ekan, navodo qaysidir kuni kiromiy ulgurmay qolganlar yozib olingan darsni bemalol ko'ra olishingiz mumkin, ya'ni ertasiga misol uchun yetib olib misol uchun seshanba kuni darsga kira olmadinglarmi, ertasiga misol uchun chorshanba kuni kira olib payshanba kundagi darsga yetib olsanglar bo'ladi xudo xohlasa. Qanaqadir savol tug'ilib qolsa yozib qo'yinglar, dars oxirida xudo xohlasa savol javob qilamiz. Xo'p, kurs o'quv rejasi haqida tanishtirib o'taman. Hozir anaqani ko'rsating. Hop, mana kurs dasturi. Buni y-academy.uz saytidan o'zingizlar ko'ra olsangiz ham bo'ladi. Qisqacha hozir tanishtirib o'taman. Birinchi dars mana kursga kirish, kursning o'quv rejasi, olinadigan natijalar, brand nima, branding nima, bular haqida bugun gaplashamiz xudo xolasa. Brand identity haqida dizayn va dizayner o'zi misol uchun mana shular haqida tushuncha bilib olamiz, ya'ni dizayn nima o'zi, dizayner o'zi kim, nima ish qiladi. Keyingisi keyingi dars xudo xolasa logo o'zi nima va u nima uchun kerak, yaxshi logo qanday bo'ladi, logoning har xil turlari qachon ishlatiladi, misol uchun logoni har xil turlarini qachon ishlatamiz, misol uchun unga misollar. Keyin xudo xohlasa agar oranglarda oldinlari logo qilgan bo'lsa, misol uchun avazbek qilgan ekanlar, anaqani ko'rsatsanglar realni anaqada, ya'ni feedback berib ketaman xudo xohlasa keyingi dars oxirida xudo xohlasa. Undan keyin 3-4 dars illustratorga bag'ishlangan. Eslatib o'taman, agar kimda illustrator 0 bo'lsa menga yozsin, men illustratorni umuman bilmayman desa men unga vazifa beraman, u qo'shimcha vazifa bo'ladi. Men bu 3-4 darsgacha yetib olish kerak, sababi bu kursimiz illustratorni aynan logo dizaynga kerak bo'lgan, ya'ni anaqalarni instrumentlarni o'rganamiz. Hop, 3-chi darsda bizni monoline, monograms, letter marks, word mark, logotype, shunga o'xshagan logotipi turlarini o'tamiz. Xudo xolasa ularni chizib ko'rsataman, har birini, ya'ni har bir turdagi logoni chizib ko'rsataman xudo xolasa. Keyin qachon ishlatish mumkinligini ham gaplashamiz. Keyin dunyodagi hozir mana shu misol uchun monoline kim ishlatyapti, word mark kim ishlatyapti, mana shularni realni anaqasi misolda ko'rib chiqamiz xudo xohlasa. Keyingisi ikkinchi anaqasi, ya'ni biz 4-chi darsimizda illustratorni praktika qilishimiz ikkinchi qismi bo'ladi. Bu yerda endi logotipi boshqa turlari, ya'ni symbol, icons, combination marks, emblems, crests shu kabi ya'ni logotip turlarini ko'rib chiqamiz. Bularni endi chizib ko'rsataman, uni misol uchun boyga aytganimdek qachon ishlatish mumkinligini aytib o'taman, keyin real misollarni ham ko'rib chiqamiz xudo xohlasa. Hop, hamma yaxshi bilsa kerak, rang psixologiyasi nafaqat logoda balki polniy mana shu dizayn sohasida juda katta rol o'ynaydi, shuning uchun
bitta darsi polniy ish 1 yarim soatni rang psixologiyasi, rang kontrastlari, ong manipulyatsiyasi, manipulyatsiyasi e'tibor bermaysizlar kechqurunda. Nazgina charchagan bo'lishi mumkin. Xullas, ong manipulyatsiyasi, mana shunaqa mavzularga bitta darsni polniy bag'ishlaymiz. Sabab aytayotganimdek, juda ham muhim mavzu. Keyingisi typography, typography ham katta mavzu, ya'ni juda ham muhim mavzu bu. Logotip misol uchun dizaynni ochib beradigan, mijoz uchun tushunarli qilib beradigan va uni aytaylik logotipda ham, umuman общий dizaynda ham shrift e'tibor bergan bo'lsanglar qanaqadir gapiradi. Misol uchun har xil tipdagi shriftlar anaqani, ya'ni har xil tipdagi shriftlar o'zi har xil sohalarda, har xil misol uchun pozitsiyalarda ishlatiladi. O'sha sizlar ishlatgan shriftingizlar anaqiga brand pozitsiyasiga mos bo'lishi kerak. Shundan keyin u anaqa bo'ladi, sachitatsiya deydi rus tilida, bir-biri bilan misol uchun yaxshi chiqib ketadi. Xullas, typografiyani ham anaqalari bor, o'rganadigan joylarimiz bor. Font turlari, font ishlatish qoidalari, shu kabi mavzularda xudo xolisi gaplashib o'tamiz. Keyin 7-darsda уже Photoshopga o'tamiz. Ya'ni birinchi illustrator o'rganib olib, keyin Photoshop praktika qilamiz. Photoshopga ham chuqur kirmaymiz, faqat bu yerda mockup'lar bilan ishlash mavzusini ko'rib chiqamiz. Agar Photoshopni chuqurroq o'rganmoqchi bo'lsangiz, ya'ni faqat anaqa emas, ya'ni faqat logotip uchun o'rganmayman, misol uchun boshqa narsalar ham qilmoqchiman desanglar, men sizlarga Photoshopdan ham vazifa tashib beraman. Lekin o'sha anaqada menga yozib qo'yasizlar, men Photoshopda 0 man. Menga vazifa bering desanglar, men sizlarga vazifa tashlayman xudo xolisa. Lekin bu kursimizda illustrator ham Photoshop ham o'rganamiz, lekin faqat logo dizaynga kerakli bo'lgan joylarni o'rganamiz xudo xolisa. Sababi vaqt kam, agar misol uchun Photoshopga ham chuqur kiradigan bo'lsa, illustratorga ham chuqur kiradigan bo'lsa, bu 1.5 oy emas, misol uchun 3 oy, balki 4 oy, balki cho'zib ketishi mumkin-da. Xo'p, 7-dars. Mockup'lar bilan ishlash, Photoshop praktika. Bu yerda birinchi shu mockup saytlari bilan tanishib chiqamiz. Qanaqa tekin mockup saytlari bor? Chiroyli, misol uchun zo'r stilli mockup'larni qayerdan olsa bo'ladi? Mockup deganda sizlar balkim kimdir bilar, balkim kimdir bilmas. Logotipi realniy anaqalarda, rasmlarda ko'rinishi, misol uchun kiyimda ko'rinishi yoki ruchkada ko'rinishi, bloknotda ko'rinishi, o'shani tayyor biz uchun anaqa qilib, ya'ni template deydi, internetga tayyor ishlab qo'yishgan, faqat biz o'sha logotipni o'zgartirib qo'ysak, o'zimiz logotipimiz qo'yib qo'ysak bo'ldi. Anaqa, ya'ni katta ish qilingan, noldan velosiped ixtiro qilish shart emas. Shunaqa saytlar haqida gaplashamiz, kerakli mockup'larni yuklab olamiz, Photoshop imkoniyatlari bilan tanishib chiqamiz, yuklab olingan mockup'larga logolarni joylashtiramiz, logolarni o'zgartirish anaqasi, ya'ni protsessini ko'rib chiqamiz xudo xolisa. Keyin 7-dars, men endi hammanglar bilan bitta-bitta gaplashganimda ham 7-darsga alohida urg'u berganman, o'zingizlar bilasizlar nimaligini. 7-darsda biz guruhlarga bo'linamiz. 7-darsdan keyin alohida, ya'ni etap bo'ladi, uje 8-darsdan biz guruhlarga bo'linib, alohida proyektlarni ustida ishlaymiz. Ya'ni 7-darsda biz nazariya yig'olamizda, uje keyingisidan praktikaga kirishamiz. 7-darsgacha ham sizlarda uyga vazifa bo'ladi, lekin 8-darsdan keyin o'zingizlarning portfolioyingizni ustida ishlab borasizlar. 7-dars muhim darslardan biri, undan keyingilar undan mana muhim bo'lib ketaveradi, sababi oxirgisilarni конечный rezultatingizga ta'sir qiladi. Xullas, o'quvchilar, ya'ni sizlarni guruhlarga bo'lamiz. Hozir misol uchun bu guruhda 7-tacha o'quvchi bo'lsa, balki ikkitadan bo'larmiz, ikkitadan bo'lsa kerak, skoriye всего bir-biringiz bilan birga ishlaysizlar. Keyin loyihalarni bo'lib beraman. Misol uchun kimdir sport sohasida, kimdir restoran sohasida, kimdir misol uchun avtokar sohasida proyekt olishi mumkin. Bu proyekt usulni bo'ladi, haqiqiy emas. Shularni ustida xudo xolisi ishlaysizlar. Bularni ustida ishlaysizlar, men bergan bilim asosida. Chosilar,
Mana misol uchun 8-darsda mijoz bilan ishlashni o'rganamiz. Brief tayyorlash, mijoz bilan suhbat qilish, talablarni o'rganish, e'tibor, e'tirozlar bilan ishlash bu sotuvga tegishli soha. Ya'ni soha ana sotuv san'atiga tegishli bo'lgan mavzu e'tirozlar bilan ishlash. Narx belgilash, shu kabi aniqlanadigan mavzularni o'tamiz. Keyingisi 9-si ingliz tilini tushunganlar yaxshi biladi. Researching, referencing, sketching deydi. Buni o'zbek tilida tushuntirib o'tadigan bo'lsam, research degani tadqiqot degani, referencing degani har xil variantlarni o'zingizga tegishli bo'lgan variantlarni anaqasidan ideya olish, xulosa reference qidirish. Sketching bu chizish, qo'lda chizish. Bu yerda o'sha biz o'tadigan narsalar, xudo xolasa, sohaga doir logolarni o'rganish, raqobatchilar analizi, xalqaro brand guideline, brand booklarni analiz qilish, ilhomlanish, manbalari, mood boarding, sketching, ya'ni g'oyani qog'ozga tushirish, mana shu mavzular xudo xolasa 9-darsda o'tiladi. Mana masalaga 9-darsni o'tib bo'ldim, tasavvur qilinglar, men bu har bir mavzularni masalaga ko'rsatib, tushuntirib berdim, sizlar tushundinglar. Endi uyga vazifa xuddi mana shu 9-darsda tushuntirgan narsamni o'zingizlarni proyektingizlarni ustida qo'llaysizlar. Chunki mana misol uchun kimgadir mana Avazbek bilan Botirga misol uchun sport tovar sohasini berdimmi, ular sport tovar sohasini mana 9-darsdan keyin sport tovar sohasini o'rganib chiqadi. Sport tovar sohasida qanaqa logolar bor, ularni misol uchun analiz qiladi. Keyin xalqaro brand guideline'larni aynan mana shu sport tovar sohasidagi guideline'larni qidirib ko'radi, o'zlariga ideya anaqa qilishadi, yig'ishadi. Ilhomlanish manbalarini o'rgataman, ularni ko'rishadi. Polnyan mood boarding, undan keyin anu sketching ham o'rgataman. Qanaqa sketch qilish kerak, anu misol uchun zo'r ideyaga chiqish uchun nima qilish kerak, shularni ham to'xtamiz o'rganamiz. Ya'ni ketma-ketlikni tushunasizlar, srazanu bilim oldinglar, ertasiga anaqada qildinglar, ya'ni amalda qo'lladinglar. Xo'p. Lekin aytib qo'yay, uyga vazifani vaqtida qilish shart. 3 marta uyga vazifani qilmagan yoki 3 marta besabab darsga kirmaganlar guruhdan bum chetlatiladi. Xo'p, vektorlashtirish. Chizmalarni vektorlashtirish bu 10-dars. G'oyani, ya'ni misol, ya'ni biz 9-darsda chizdik, g'oyalarni yig'ib, miyamizda shakllantirib, uni qog'ozga chizdik. Chizganimizdan keyin chizmalarni vektorlashtiramiz. Ya'ni illustratorda oldin illustrator o'tdik-ku mana bitta. 3-4-darsda illustrator nimaligini o'rgandik, illustrator ishlatish o'rgandik. Undan keyin mana 10-darsda uje o'sha bilimlarimizdan foydalanamiz. Eng yaxshilarini, ya'ni saralash, mana bu chizmalarni vektorlashga tirgandan keyin eng yaxshilarini saralaymiz. Golden ratio qoidasini, ya'ni implement qilamiz. Golden ratio bilan chizib ko'ramiz. Shrift tanlash, ya'ni shriftni tanlaymiz, ranglarni tanlaymiz. Shrift bilan rang tanlayotgan protsessda sizga har xil ideyalar kelishi mumkin, ya'ni simbolizni, logotipingizni o'zgartirib, ustida ya'ni bora-bora ishlab ketaverasiz. Bir zo'r variant chiqmagungacha. Shriftlar bilan ranglarni kombinatsiyasini ko'ramiz, keyin logoni mukammallashtiramiz. Ya'ni logotip qo'yotgan jarayoningizda bitta zo'r variant kelib qoldimi, bo'ldi, buni klientga bera olish degani emas-da. Uni ustida yana misol uchun ideyalarni anaqa qilib qidirib, misol uchun miyangiz o'zi sekin shakllantiradi. Ko'p g'oya yig'ib olganingizdan keyin zo'r ideyalar misol uchun shakllantirib, vaqt o'tgan sari bugun qilgan zo'r dotgan logotipingiz ham ertaga xatosini bilib qolasiz-da. U mana bitta zo'r, mana bunday qilsam yaxshi bo'lar ekan. Keyingi kuni misol uchun mana bu topib ketib tashlasam nima bo'lar ekan? Undan yana keyingi kun voy mana shriftini o'zgartirsam nima bo'lar ekan? Undan keyingi kun misol uchun voy mana ranglarni boshqacha kombinatsiya qilib qo'ysam nima bo'lar ekan? Mana shunaqa. Vaqt o'tgan sari o'zingizni logotipingiz takomillashib boraveradi. O'sha miyangiz o'zi aniq protsessda o'ylaydi. 11-dars prezentatsiya tayyorlashni o'rganamiz. Color system ishlab chiqamiz, typographic system ishlab chiqamiz. Pattern, ya'ni naqsh chizish ko'rib chiqamiz, guideline tayyorlashni o'rganamiz, xohlasa 12-dars prezentatsiya tayyorlash ikkinchi qismi, umumiy dizayn sistemasini ishlab chiqamiz, PST mokablardan foydalanish va prezentatsiyaga joylashtiramiz. Mana bu mokablar bilan anaqa qilib guidebookga xudo xolasi joylaymiz.
Xo'p, shaxsiy portfolio tuzish va rivojlantirish, bu haqida Xudo xolisi qo'ldan kelgancha life hack berishga harakat qilaman. Portfolio Instagram orqali rivojlantirish, Behance ga portfolio joylash, Dribble ga portfolio joylash, bularni Xudo xolisi ko'rib chiqamiz. Undan keyin 14-darsda biz sizlar bilan ya'ni 14-darsda общий o'tganlarimizni Xudo xolisi recap deydi ingliz tilida, общий ana qilamizda, jamlaymizda, bitta qaytarib olib, Xudo xolisa keyin sizlarni prezentatsiyaga o'tamiz. Ya'ni har bir jamoa o'zini ishini prezentatsiya qilish kerak. Aytib qo'yi, kim yaxshi prezentatsiya qilmasa sertifikat olmaydi. Agar yaxshi anaqa proyektingizni yaxshi zashiyat qila olmasangiz, boshqatdan topshirasizlar. Boshqatdan misol uchun 2-3 kun muhlat beraman de, yaxshilab o'sha proyektingizni ustida ishlab, anaqani sertifikat olishingiz kerak. O'quvchilarni ishlari taqdimot qilishadi, keyin sertifikat bilan taqdirlanishadi, faqat o'sha yaxshi taqdimot qila olganlar. 15-dars bu hech narsa yozilmagan, sababi bu sekretni dars, bonus. Shuning uchun Xudo xolisa bu yerda ham ancha kerakli bo'lgan narsalar Xudo xolisa o'rgatamiz. Xo'p. Bu bo'yicha savollar yo'qmi? Chatga yozinglar. Hozir endi sizlar bilan brand haqida gaplashamiz Xudo xolisa. Savolingiz bo'lsa chatga yozinglar. Yaxshi, savollar yo'q. Okay. Unda davom etamiz. Tak. Xo'p. Chatga yozinglar. Brand deganda nimani tushunasizlar? Qisqa lo'nda. Hamma yozsin. Brand bu nima? Brand bu nima? Avaz Bey bilan Samandardan javob keldi. Qolganlardan javob kelmadi. Sal tezlashamiz. Xo'p. Shunaqa qo'yib turar ekanman. Botir yozmadi. Yana kim? Asilbek yozmadilar. Xo'p. Brand bu nima? Brand bu qaranglar. O'zi men hozir ta'rifini aytishdan oldin bitta brand, ya'ni brand nimaligini tushunib olishimiz uchun ko'pchilikdan brand haqida noto'g'ri tushuncha bor-da, o'shani ana qolishimiz kerak. Yo'qotish uchun brand nima emas degan savolga javob berishimiz kerak. Men buni ko'p joylarda aytganman. Brand bu logotip emas. Brand bu rang emas. Brand bu shrift emas. Hozir misol uchun ko'pchilik aytishi mumkin, brand bu mahsulot, brand bu misol uchun odam bo'lishi mumkin, brand bu misol uchun kompaniyani har xil anulari bo'lishi mumkin.
ya'ni organlarimi, boshqalarimi o'shanga o'xshagan narsalarga yetishligisi mumkin. No. Ammo lekin biroq dirdilib ustozimiz. Xullas bu brand, bu hech qaysi brand emas. Brand bu mana kompaniya, mahsulot yoki servisga qo'shimcha qiymat qo'shuvchi, eslab qolinglar. Qo'shimcha qiymat qo'shadi brand. Inson ongida, ya'ni inson ongidagi tasavvurlar, assotsiatsiyalar, hissiyot va qadriyatlardir. Brand mashi. Ingliz tilida gut feeling deydi buni. Brand odamning miyasida shakllangan hissiyot. Tushunasizmi? Ma'lum bir misol uchun brandga nisbatan, ma'lum bir misol uchun kompaniyaga yoki ma'lum bir mahsulotga nisbatan shakllangan bizning ongimizdagi hissiyot. Mana shu brand. Mana brand bu noyob hissiyot. Gut feeling deydi aniqda ingliz tilida eslab qolinglar. Hissiyot bu nima desa, bir g'oya, ideya atrofida tuziladigan uzilmas va'da va tasdiqlar zanjiri. Mana buni hozir ham ko'rib chiqamiz. Qaranglar. Hissiyotni hosil qilish mana. Birinchisi mana brand va'dasi. Brand o'zini pozitsiyasida turib mijozlarga nimadir va'da beradi mana. Buning ichida nima kiradi desanglar, muloqot strategiyasi va konsepsiyasi, brandning vizual identifikatsiyasi, brandning og'zaki identifikatsiyasi, mana shunaqa narsalar kiradi. Hozir men sizlarga tushuntirib ketaman. Brand va'dasi nima bo'lishi mumkin? Mana misol uchun Apple nimani va'da beradi? Apple ko'pincha mijozlarga status sotadi. Tushunasizmi? Status ya'ni Apple qo'liga ushlagan odam yoki umuman Apple degan, ya'ni misol uchun iPhone tutgan odam boshqalardan ajralib turadi. Ko'pincha e'tibor bergan bo'lsanglar, katta-katta san'atkorlar, misol uchun katta, misol uchun boylar asosiy qismi iPhone tutadi, Apple tutadi. Nimaga? Chunki u status beradi. Sizga misol uchun zo'r funksionallardan tashqari qo'shimcha u status ham beradi. Shuni hisobiga qimmat. Ya'ni brand va'dasi mana shu misol uchun anaqa status va'da beradi bular. Endi bu statusni muloqot strategiyasi, anu konsepsiyasi orqali brandni vizual identifikatsiyasi, brandni verbal, men og'zaki deb qo'yganman, o'zi bu verbal deydi. Verbal deganda ma'noviy jihatdan anusi bo'ladi, ya'ni hozir aytaman. Mana Apple boshqalardan ajralib turish uchun misol uchun anu har xil endi misol uchun ishlar qiladi. Endi boshqalardan ajralib turish uchun anaqasi bor uni bilsanglar. Bu ham ya'ni boshqalardan ajralib turishini isbotlaydi demoqchiman. Anaqani Apple slogani nima bilasizmi? Apple slogani, ya'ni Apple anonsi, Apple aytadigan slogan nima bo'lardi? Qoida deydimi? Xullas, ularni o'zini slogani bor Apple'ni. Think different deydi, boshqacha o'yla deydi. Ya'ni bu ommadan, ya'ni общий manba aytaylik, jamiyat deymiz, umumiy общий misol uchun telefon bozorini oladigan bo'lsak, bularni misolida. Telefon bozorida hammadan ajralib turadi-da bular. Bu anaqasi bo'yicha. Birinchidan bu premium segment, premium, undan keyin mijozlari ham misol uchun o'shanga yarasha premium i bu manba mijozlarini bekorga yana qilmaydi. Ya'ni slogan shior, to'g'ri. Shior esimdan chiqib qoldi. Xullas, bularning shiori think different deydi, ya'ni boshqacha o'yla deydi. Xullas, bularni anaqasi konsepsiyasi nimaki, bizni telefonimizni olsang yoki bizni kompyuterimizni olsang, nima misol bo'lsang ham anaqa, ya'ni siz ularni anaqasini mahsulot bilan olsangiz statusga ega bo'lasiz. Bu hissiyot bu, tushunasizmi? Ya'ni umuman mana shu brand g'oyasini hozir sizlarga tushuntirmoqchiman. Endi qaranglar. Brand g'oya beryapti. Mana aytayotganki, men Appleman. Sizlar mijozsizlar, tasavvur qilasizlarmi? Men aytayapman brand sifatida. Mani mahsulotim olsang, senda status bo'ladi. Sen misol uchun boshqalardan ajralib turasan. Misol uchun anu social anaqa bo'yicha, ya'ni ijtimoiy tabaqa bo'yicha misol uchun Apple sani misol uchun, ya'ni mani mahsulotim sizni
pog'ona esa ozgina ko'taradi degan ma'noda, misol uchun sizlar bilan kommunikatsiya qilaman, tasavvur qiling, mana shunchaki misol sifatida keltiraman. Endi men hozir mana shu gapimni sizlarga nima orqali yetkazaman? Mana men bir mana hissiyot, mana bitta ko'rasizlar. Hissiyot men bitta men misol uchun mana brand va'dasini ishlab chiqdim. Sizlarga mana shu brand va'damdan kelib chiqib, mana aytdim sizlarga status boshqalardan ajralib turasizlar, mana shu anaqalarni hissiyotlarni o'zimda shakllantirdim-da. Endi buni sizlarda tasdiqini ko'rishim kerak, ya'ni sizlarga uzatishim kerak mana shu hissiyotni. Birinchisi PR orqali, PR degani public relations deydi. Ya'ni har xil misol uchun anaqalar hozir men bu public relation deganda ko'p anaqalar chiqib ketdi bizada. PR deganda noto'g'ri tushunishyapti. Ani cho'rni PR deydi, kimdir boshqa deydi. O'zi PR bu ingliz tilidan shu public relations deydi. Omma bilan aloqa, har xil misol uchun turdagi muloqotga kiradi. Men sizlarga mana shu o'zimni va'damni mana shu PR orqali yoki advertising deydi. Bu advertising reklama, reklamaga ko'p narsa kiradi. Misol uchun billboard bo'ladimi, ko'chadan reklamalar ko'rasizlar-ku, reklama bo'ladimi, televideniye orqali reklama beramanmi, qanaqadir roliklar orqali sizlarga ko'rsatamanmi. Shular orqali misol uchun sizlarga men o'zim aytayotgan hissiyot to'lashi mumkin. Undan keyin misol uchun SMM kanallar, Instagram, Telegram, Facebook shular orqali misol uchun sizlar bilan bog'lanib, ya'ni sizlar bilan mijozimsizlar. Men kompaniya qaranglar. Men Apple man, sizlar mijozsizlar. Shu anaqa misolda kurs beraman. Anaqaroq sal tushunarliroq bo'lishi uchun. Undan keyin misol uchun digital kanallar, buni misol uchun hammalar bilsangiz kerak, misol uchun Google orqali, veb-sayt orqali nima mana bu raqamli texnologiyaga bog'liq bo'lgan narsalar. Keyingisi qaranglar. Mana hissiyot, men ikkita qora narsa turibdi-yu. Birinchi hissiyotdan boshladim, hissiyotni sizlarga uzatdim. Misol uchun reklama orqalimi, SMM orqalimi, digital orqalimi sizlarga uzatdim-da. Endi sizlar buni oldinglar-da. Hissiyotni, ya'ni mundoq reklamani ko'rdinglar. Reklamaning ma'nosi misol uchun sizlar meni telefonimni olsanglar, mana men Appleman, sizlarga reklama berdim, reklamam chiqdi, reklamani mundoq ma'nosini ko'rasizlar-da, ha, do'stlar, men значит buni anaqasini olsam, telefonini olsam, statusga ega bo'lar ekanman, misol uchun boshqalardan ajralib turar ekanman. Endi hozir bu bunaqa ishlamayotgan bo'lishi mumkin, sababi Apple O'zbekistonga hozir reklama ko'rsatmasa ham bizada kultura shakllanib bo'lgan chunki, ya'ni Apple ishlatayotganlar o'zi shundoq ham boylar, Apple olishga hamma ham qurbi yetmaydi. Shuning uchun vaqtli o'tib bizada Apple misol uchun hozir misol uchun qatti reklamani ko'rganingizda oxirgi marta eslamayman, balki YouTube'da ko'rgandirsiz, lekin bizada misol uchun televizorlarda Apple reklamasi yo'q. Yoki misol uchun sotsialni setlarda ham misol uchun Apple reklamasi sizlarga chiqmasa kerak. Men aytmoqchi bo'lganim, O'zbekistonda hozir men aytgan misol bilan bo'lmasa ham, men sizlarga o'z umuman anaqasini, ya'ni ishlash ketma-ketligini tushuntirib bermoqchiman. O'zbekistonda hozir boshqacha misol, ya'ni Apple hozir shundoq ham boylada bor. O'shanga anaqa qilib, ya'ni Apple birinchidan ham ololmaydi. Misol uchun Apple boyla ishlatadi. Mana shu anaqalar bilan, faktorlar bilan Apple status degan narsani O'zbekistonda o'z shakllanib qolgan chunsizlar. Jamoqa ko'p reklama ber, reklama orqali kommunikatsiya bo'lmasa ham. Xo'p. Mana misol uchun boyiga misolimizga qaytamiz. Men sizlarga reklama chiqardim. Siz misol uchun mening reklamamni ko'rdingiz, ha, Apple misol uchun mahsulotini olsam, bu hozir faqat Apple misolida aytib o'tyapman. Men boshqa produktlar ham misol uchun mana shu misolda bo'lishi mumkin. Keyin endi misol uchun mani ko'rasiz degan deyapsiz. Bu значит statusi va'da beryapti. Endi men berayotgan va'dani siz ishonishingiz mumkin, ishonmasligingiz mumkin. Aytaylik, misol uchun tekshirib ko'rmoqchisiz yoki misol uchun men berayotgan va'da sizni tasdiqini topadimi yo'qmi, o'shani tekshirib ko'rmoqchisiz yoki o'zimdan miyezda men bergan brand va'dasi bor. Endi mendan misol uchun aytaylik, nimadir sotib olmoqchisiz yoki shunchaki veb-saytingga kirib ko'rmoqchisiz. Men bergan va'dani tasdiqi sizda qanaqa qilib bo'ladi? Mana men bitta misol uchun UX UI deb qo'yilgan, bu siz mani veb-saytingga kirgan paytingizda o'sha baho berasiz, tushunasizmi? Xo'p, bu statusi va'da beryapti. Sayti vashi fuflo-ku desangiz, bu va'da tasdiqini topmaydi, tushunasizmi? Chunki men sizga statusi va'da beraman, men sizga premialniy segmentman, deyapmanmi? Значит, saytim ham shunga soatvetsiyat qilish kerak.
saytim misol uchun shu flow bo'lsa, saytim misol uchun responsive bo'lmasa, misol uchun etiklik yaxshi dizayn qilinmagan bo'lsa, bu значит sizda va'da tasdiqini topmadi degani. Qacha mana dachi saytini shunaqa mana yomon qilib qo'yibdi-yu, nimasiga kekkaydi deysiz-da, misol uchun qo'pol qo'yayotganda. Keyin misol uchun produkt. Misol uchun men sizga aytdim, bizni misol uchun telefonimiz kamerasi zo'r, yo'q-yo misol uchun ko'p anaqa va'dalar berib tashlanimda produktni o'zini olgan paytingizda sizda hech qanaqa hissiyot yo'q. Mana Apple olganingizda hissiyot bo'ladi. Nimaga? Chunki uje anu yangi Apple anaqa telefonni olganingizda anu salfarlarni yirtishlari, anu chiqqillashlari, mashinni o'zida odam maza qilishiga anaqa qilingan, chunki bizning ongimiz o'rgatilgan. Bo'lmasam oddiy salfarni ochish misol uchun shiq-shiq ochib tashlaysiz. Boshqa anaqa produktlarni anaqa maza qilib ularga kayf qilib ochib olmasangiz kerak. Apple imindan mana shunaqa misol uchun hozir 13 anaqasi chiqdi, salfansi chiqdi. Ikkita anaqasi bor. Bundoq ingichka anaqasi bor, naklekasi bor. O'shani tortib ham odamlar maza qilyapti-da. Voy, shey bor. Bular yomon qilyapti. Apple yomon qilyapti. Xullas Apple anaqa o'zini pozitsiyasidan qanaqadir brand hissiyotini beryapti va bu hissiyotini odamlar produktini olganda, veb-saytiga kirganda, misol uchun Apple veb-saytiga kirib ko'ring, qanaqa maza qilasiz. Ashu jo'tga qo'rgan. Etmoqchi bo'lganim, berayotgan va'dasiga hamma narsasi hamma anaqa taraflama ular javob beradi. Produkt orqali, veb-sayt orqali, ularda servis ham zo'r ishlaydi misol uchun. Xullas keng anaqa misol support deydi. Support deganda tak demonstratsiya. Sizlarda hozir prezentatsiya ko'rsatyaptimi? Aha, ko'rinyapti. Hozir chutimandi. Tak, hozir. tech.com Yana bir tane gani ham ko'rsatdi veb saytni. Ko'rasizlar, vashi yorib bizib tashlagandek bor ular saytini. Ham qulay, ham misol uchun premiumligi bilinib turadi, ham misol uchun chiroyli. Apple o'z dizaynga juda ham qattiq qaraydi. Mahsulotlarning dizayni ham juda ham zo'r. Dizaynini yumshoq dizayn deydi, bilasizmi? Soft dizayn. Ha, yumshoq deyshana qanaqadir. Umuman qiynamaydi-da. Shunaqa. Xo'p, saytini shunchaki ko'rsatib o'tmoqchi edim. Prezentatsiyaga qaytamiz. Qaranglar. Endi xullas mana shu sizlar buni brendni va'dasini support orqali, support deganda endi misol uchun Apple o'zini do'konlariga borsanglar, men Apple o'zini firmaning do'koniga kirib ko'rmaganman, lekin servis juda ham zo'r bo'lsa kerak deb o'ylayman katta ehtimol bilan, sababi bu juda ham katta brend, brand value, ya'ni brend narxini o'zi juda ham katta summani tashkil qiladi. Misol uchun brand Apple kompaniyasining o'zini kapitalizatsiyasi adashmasam 2 trillion atrofida bo'lsa kerak. Ana hozir esimda yo'q. Bu aytmoqchi bo'lganim juda seriozli kompaniya. Xo'p, yana brendni anaqasini hissiyotini o'zingizlarda tasdiqini topish uchun misol uchun MIC deydi, bu meeting, incentives, conference, exhibitions, mash anaqa
miydi? Rasyonelizm mesela. Yani her kıl misal için meetingler orkali yani başka umumen komunikasyonlar kop bu da proste bazılar bir otulgen. Xullas şula orkali brand gaye bilan tasdiqi zanjiri mana shunaqa bo'ladi. Shu asosida. Mana bu to'g'ri aytdim-ku, hissiyot bu nima deganda bir gaye ideya atrofida tuziladigan uzilmas va'da va tasdiqlar zanjiri. Buni gaplashdik. Keyin mana bu yerda shu brand hissiyot hosil qilish anaqasini ketma-ketligini ko'rib chiqdik. Bu bo'yicha kimda savol bor? Tushunmagan joylarni sirasi aytinglar, sirasi tushuntirib keting, sababi bu hozir misol uchun logotip ya'ni logotip mavzusiga o'tishimizdan oldin brand degan anaqani tushunchani yaxshilab miyingizda shakllantira olishingiz mumkin. Ya'ni brand qanaqa qilib o'zi misol uchun tashkil qilinadi? Brandni misol uchun qanaqa qilib misol uchun odamlar ishlab chiqadi? Branding qanaqa misol uchun protsess? Shunaqa narsalar miyingizda shakllantirish uchun masalaga aytib o'tyapman. Ya'ni bu kerak narsa. Faqat logo dizaynni o'zi bilan anaqa qilmay demoqchiman-da. Ya'ni brendingni o'zini ham branding haqida ham sizda tushuncha bo'lsin. Brendingga chuqur kirmaymiz, lekin sizda tushuncha bo'lsa yaxshi. Xo'p. Hozir gapirib o'tganlarimni kim menga gapirib beradi, ya'ni meni o'zimga kim menga boshqatdan tushuntirib beradi? Hozir menga tushuntirib bersanglar, sizlarni esinglarda ham yaxshi qoladi. Kim? Mart bormi oringizda? Bo'ldi, bo'ldi, tezlashamiz, tezlashamiz. Hali ko'p narsani o'tishimiz kerak. Avazbek, o'zingiz tushuntirib qoling bo'pti. 3 minut vaqt. Vaqt ketdi. Avaz Bey. Ulla Bey. Hozir nima dedim? O'shani tushuntirib bering, brendingdan nima tushundingiz hozir mana bu brend hissiyot, hissiyot nima ekan o'zi, hissiyot hosil qilish qanaqa bo'lar ekan, shularni tushuntirib bering. Buni xo'p, brend g'oyasi, ya'ni nima desa bo'ladi? Mercedes misol tushuntirib bersam, agar Mercedes mashinasini minganda odam Mercedes va'da berayotgan narsa, ya'ni Mercedes minayotgan inson puli ko'p, ya'ni normal biznesga ega, o'zini hurmat e'tiborli inson sifatida chetdan ko'rganda shunaqa ko'rinadi, ya'ni u insonni hamma narsasi bor, xotirjam va hayotdan xursand. Ya'ni Mercedes shu emotsiyani sotadi. Mercedes shunaqa emotsiya sotgani uchun Mercedesni anaqasi baland bo'ladi. Kim Mercedesni zo'rligi, siz Mercedes mashinasini minib borgan har qanaqa uchrashuvda u sizni sharmanda qilmaydi. Ya'ni Mercedes biznes klass turiga kirgani uchun. Masalan, Mercedes shu emotsiyalarni anaqa sotsa, Volvo kompaniyasi xavfsizlik sotadi. Mana shunaqa deb bilganman. Ya'ni Volvo butun dunyodagi eng kuchli xavfsizlikka ega bo'lgan furalar ishlab chiqaradi. Mashinalar ham juda zo'r. O'sha brendni sizga berayotgan hissiyoti, uning emotsiyasi, u berayotgan va'dalarni ustiga quriladi. Ya'ni o'sha brend qanchalik taniqli bo'lsa, nima dedi, uni mahsulotni narxi shunchalik baland bo'ladi. Misol uchun, men fransuz duxi sotib olsangiz, misol uchun Dior Sauvage bo'lsa, o'zining haqiqiy narxi 120 dollar atrofida bo'lsa, 100 grammligi, u berayotgan bo'ldi, bunga qaytamiz. To'xtang, bunga qaytamiz. Men hozir brand g'oyasini, mana bu hissiyot bilan va'da tasdiqini tushundingizmi? O'shani ayting menga. Ha, tushundim, tushundim. Hissiyotni mijoz ongida uyg'otishga ketma-ketligini tushundingiz-a? Ha, tushundim. Bo'ldi. Xo'p, hozir boshqa anaqaga o'tib ketdingiz-a? Mana chalg'ib ketmanglar deb anaqa qildim. Xo'p, tushunarli bo'lsa, keyin dalshi o'tamiz. Hozir mana menimcha Avaz Bey shuni aytmoqchi bo'lganlar, brendga mana erishdingiz, branding qildingiz, kompaniya uchun nima kerak? Bu sizlarni misol uchun
o'zingizlarning servislaringizni sotib o'tgan paytingizda ham mijozga aytsangiz bo'ladigan narsa mana. Ya'ni endi hozir branding bilan shug'ullanmayapsizlar, hozir aytmasangiz ham bo'ladi, lekin branding bilan shug'ullanadigan professional bo'lib ketsangiz, o'zingizlarning mijozingizga mana shularni aytib, misol uchun как anaqa sotsangiz bo'ladi demoqchiman. Mahsulot yoki kompaniya narxida hissiyotning ulushi deb yozilgan. Bu yerda mana bu yerda har xil industriyalarda brand beradigan, ya'ni hissiyot beradigan ulush foizni ko'rsatilgan. Xo'p. Metallurgiya 10%, telekom misol uchun 35%. Xullas, eng kattasi parfyumeriya sohasi ekan. Parfyumeriya sohasida narxi 70%dan 90%gacha brand rol o'ynar ekan. Mana bu yerda hozir misol qilib yozib o'tilgan. Agar siz Chanel brendidan 100 dollarga atir sotib olsangiz, sizni ya'ni siz o'sha bitta dona atirga 90%ini brendi uchun to'layotgan bo'lasiz. 10 dollarini faqat shu atir o'zi uchun to'layotgan bo'lar ekansiz, shunchami? Ya'ni brend shunaqa darajada, misol uchun, qo'shimcha qiymat beryapti. Agar brend bo'lmaganda, skalisi yo'q, 10 dollar, 15 dollarga sotib olardingiz, deymanmi? Qop, hissiyot plus tasdiq barobar brend kuchi. Fikrlash turlari, xo'p. Hozir vaqtimiz ham juda ko'p emas, shunga. Mana bu fokus haqida aytib o'tirilgan. Xullas, brand razrabotka qilinayotganda asosiy ideya bitta bo'lishi kerak. Mana hozir siz status deyapsizmi? Ya'ni misol uchun anaqa Mercedes biz misol uchun status sotamiz deyaptimi? Bir vaqtda o'zida anu xullas anaqasini fokusini mana statusga qaratish kerakda, asosiy fokusini, ya'ni katta fokus mana shu statusga qaratish kerak. Boshqa ideyalar misol uchun yordamchi ideya bo'lsa ham bo'ladi, lekin mana bunga o'xshab har xil ras fokus bo'lib ketmasligi kerak. Bu yerda misol uchun toshbaqami yo ordemi, balonmi, qisqichbaqami, zebrami misol uchun tushunmayapti-da. Bu ras fokus bo'linganini belgisi. Ya'ni insonlarni ongiga iloji boricha bitta g'oyani urg'u berib berish kerak. O'sha bitta g'oya odamlarni esda qoladi. Siz misol uchun biz ham anu nima edi sport anaqasi o'zingiz pozitsiyangizni sport qilsangiz ham misol uchun innovatsiya qilsangiz ham misol uchun aytaylik statusga urg'u bersangiz yo'q umuman misol uchun biz ekologiya qo'llab-quvvatlash bo'yichamiz desangiz har xil anaqalarni misol uchun ideyalarga urg'u beradigan bo'lsangiz siz ras fokus bo'lib ketasiz-da mijozingizni miyasiga misol uchun siz bitta yaxlit yo'nalish bo'lib o'rnashib qolishingiz ehtimoli kamroq bo'ladi. Shuning uchun bitta dona brand ideyasi tanlanadi. O'sha brand pozitsiyasi bitta o'sha yaxlit bo'lishi kerak. Undan keyin misol uchun razrabotkasi ketadi bu. Xo'p, branding bu nima? Anaqa savol so'rab o'tiringman, siz o'zim javob berib ketaman. Branding bu noyob hissiyot hosil qilish uchun strategik va investitsion yondashuv. Mana bu yerda brand g'oyasi mana bu yerda ketma-ketlik ko'rsatilgan. Birinchi o'sha anaqa boy ketib o'tganimdek fokus juda muhim. Fokus undan keyin ketma-ketlik bozorga kirish ketma-ketligi iste'molchi tajribasi brand kuchi bu yerda effekt beradigan effekt o'sha hozir hammasi misol uchun bitta-bitta to'xtalib o'tamiz. Qaranglar, brand g'oyasi shakllantirdik. Misol uchun my pro etilik status yoki my pro людей yoki my pro zosh zoshniklar bilamiz ha zdorovye obraz zhizni deydi-ku o'zingiz mahsulotingizga qarab bozordagi trendga qarab pozitsiyaga qarab tanlagan nishangizga qarab o'sha o'zingizni brendingizga g'oya shakllantirasiz-da i bunga bu yerda og'izaki deb yozib qo'ygan ekanman o'zi aslida verbal deydi buni verbal hamda vizual tarjima qilinayotgan noto'g'ri tarjima qilingan menimcha. Xullas, verbal deganda hozir aytaman. Tak, bitta aytayotgan so'zingiz xullas, ya'ni brand g'oyasi, aytaylik, brendingizning g'oyasini mana anuni aytamiz. Tak, Nike ni aytamiz. Nike ni g'oyasi
Just do it deydi. Shunchaki yana o'qil. U misol uchun anaqasi pozitsiyasi everyone who has body he's an athlete deydi. Mana shunga o'xshagan, mana shu ma'nodan o'zi bor. Ma'nodagi gapi bor. Ya'ni har bir tanasi bo'lgan inson bu atlet deydi. Atlet bu sportchi. Mana shunaqa anu pozitsiyasi bor ularni. Xullas mana shunga o'xshagan verbalni identifikatorlarni razvodga qorasizlar. Undan keyin vizual yo'tadi. Ya'ni verbalni anaqalar ketdi. Misol uchun o'zingizlarni birinchi pozitsiyalarni yozib chiqdinglar, sloganlarni yozib chiqdinglar. Misol uchun biz mijozlarga qanaqa va'da beramiz, qanaqa hissiyotlarni misol uchun ularga ulashamiz, shularni yozib chiqdinglar. Undan keyin vizualni chast bo'ladi. Ya'ni bu vizualni identifikatorlarda bizda logo kiradi. Anaqa identity kiradi. Mana shunday anaqa bo'ladi yana. Hali dizayn razrabotkas. Misol uchun filmning ikonkalari bo'lishi mumkin. Ya'ni sizni ko'rgan, siz razrabotka qilgan mana shu vizual identifikatsiyani razrabotka qilganingiz mijozlarga ko'rsatilgan vaqtda любой bitta ikonkangizmi, любой bitta misol uchun naqshingizmi ko'rsatilgan paytda u mana qilmaydi. Misol uchun palonchi brend ekan, palonchi brendni narsasi degan xayol kelish kerak. Misol uchun sarufon zvyozdochkani ko'rsanglar kim xayolingizga keladi? Texnomart, to'g'rimi? Qora yozuv, zvyozdochka, sarufon. Texnomart stili. Yoki shunga o'xshagan boshqa anaqalar ham bor. Ya'ni identifikatsiya muhim vizual og'zaki identifikatorlar. Hop. Vizual bilan og'zaki degan identifikator degan narsalar tushundim, tushunarli bo'ldimi sizlarga? Tak, mikrofonni yoqib feedback bera olinglar. Bo'lmasa men gapirayotganman, sizlarga agar tushunarli bo'lmasa foydasi yo'q-da. Identikiga ozgina tushunmadim. Identik emas, qani identifikator deydi. Identifikator degani aniqlashtirish uchun, ya'ni mundoq tanigan, identifikatsiya qilish deydi-yu. Mundoq ko'rganingizda ajratib olasiz. Bu men brendniki, misol uchun, siz bitta logo qildingiz yoki bitta brendga patternlar ishlab chiqdingiz-a. O'sha misol uchun patternlarni mundoq ko'rgan paytda siz bilasiz, o deysiz, men bu palon brendniki ekan. Mana mahsulot deysiz. Hozir men sizga bitta uch misol bilan keltiray. Xo'sh. Tak. Ha, anaqa u firmaning stili. Firmaning stili, aha. Firmaning stili chin ko'p narsalar kirib ketadi hozir. Stilik. Stilik degani bor. Brand bor. Milik chatdik. Hozir timsol keltiraman sizlarga. Shu olasizlar. Mana misol uchun Merik degan O'zbekistonda brend bor. Bu xullas mahsulotlarida hamma mahsulotlarda o'zini firmaning anaqasi bor, naqshi bor. Mana misol uchun mana bu naqsh. Yoki misol uchun anulari misol uchun logotipi misol uchun o'zini stili bor. Mana shu stilni ko'rgan paytingizda mana bu yerda ko'rasizlarmi, attributlar ko'pchilik ko'p anaqasida bir xil, stil bir xil. Mana naqsh ketgan keyin saru chizuv ketgan, undan keyin misol uchun orqa fon. Mana bu ham xuddi shunaqa bo'ladi. Naqsh, saru chizuv, fon. Naqsh, saru chizuv, fon. Naqsh, saru chizuv, fon. Stil bir xil. Naqsh bir xil. Logotip bir xil. Ko'rgan paytingizda u mana meniki kelgan. Ya'ni siz уже сразу ajratasiz, ya'ni identifikatsiya deydi-ku buni.
ajratib olasiz. Bu misol uchun Masilka emas, bu misol uchun Chevrolet emas, imini Melik mashina. Shunaqa qilib aniq qilib oladi, ya'ni ajratib oladi. Tushunarli bo'ldimi? Faqat tushunarli bo'ldi. Bu faqat hozir men bu naqsh anaqasida gapirdim sizlarga, ya'ni naqsh misolida tushuntirib berdim. Bu yerda ikonka bo'lishi mumkin, ajratadigan narsalar. Anu dizayn sistemada ko'p anular attributlar ishlab chiqilishi mumkin. Ikonka bo'ladimi, naqsh bo'ladimi, misol uchun personajlar bo'ladimi, har xil misol uchun 3D ular ham misol uchun mana shu brendni identifikatsiya qilib olish uchun anaqa qiladi, ya'ni rol o'ynaydi. Hozir misol uchun ma'no branding bormi? Men o'zi asosan logo dizayn qilganman-da, o'shanga hozir o'zim ishlarim bilan misol ko'rsatmayapman. Ammo Panatone branding qilmaganman. Panatone branding juda ham ko'p anaqa oladi-ku bu. Juda ham ko'p vaqt oladi. Hozir anaqadan nima edi? Instagramdan savr kalbasalarni ma'no branding qilgan-ku, o'shani qidiryapsizmi? O'shanga mosroq narsa. Yo, faqat savr emas hozir ko'rsataman sizlarga. Tak, mana misol uchun mana barber shopga qilib bergan ma'no branding. Mana mashinalar ham identifikatorlar-da. Ya'ni identifikator anaqasini vizual identifikator vazifasini bajaradi. Mana misol uchun firmaning shriftlari, yozish stillari tushunasizlar, xullas mana shunaqalar vizual identifikatorlar. Endi verbal identifikatorlar anaqa. Misol uchun hozir slogan bo'lishi mumkin. Anu brand gapiradi-yu selevoy auditoriyasiga. Ana o'shalar misol uchun verbalni anaqa. Verbal og'zaki deganman, o'zi verbalni deydi uni. Misol uchun just do it yoki mana bu har bir tanasi bor inson bu atlet, shunga o'xshagan anaqalar. Xo'p, undan keyingi etap brendning va'dasi, brendning va'dasi ketayotgan u ketma-ketlikda. prezentatsiyani eslishda tashlayveraman. Ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Xo'p, undan keyin tak reklama, sayt, PR, mana bu upakovka orqali biz brend va'dasini uzatamiz mijozlarga. Ketdi mana brend va'dasi, ya'ni bizni mahsulotimiz brendimiz va'dasini o'zida jamlagan holatda, ya'ni brendni ideyasi bo'lish kerak-da, brendni ideologiyasi bo'lish kerak. Shu anu brendni ideologiyasi bilan sizni mahsulotingiz umumiy mana shu brendingiz jonli bo'ladi. Agar brendingiz shunchaki mahsulot bo'lsa, misol uchun siz aniqiz, mahsulotingizni shunchaki sotsangiz, u misol uchun mijoz bilan emotsional sviyaz bo'lmaydi, shunchaki mahsulot sifatida qaraydi, keyin mahsulotingizdan oladigan foyda faqat funksional foyda bo'ladi-da, mahsulotingiz o'zidan oladigan foyda bo'ladi. O'zi mahsulotdan oladigan ikki xil foyda bor, shuni eslab qolinglar. Bittasi emotsional foyda, bittasi funksional foyda. Ya'ni siz berayotgan produkt, aytaylik mana iPhone ishlatgan paytimizda funksional foyda nima? Kamerasi zo'r. Misol uchun internet yaxshi ishlaydi, qotmaydi, yaxshi tushunsiz, ya'ni yaxshi tushunamiz anu, ya'ni tushunarli qilib ishlatgan, user friendly degan ishlar bu. Agar emotsional foydasi, emotsional benefit deydi. Emotsional benefit bu bizga bu anaqa qiladi, ya'ni status beradi shunchalik. Misol uchun ko'cha-ko'da yurganda sharmanda qilmaydigan narsa. Misol uchun mana shu emotsional benefit. Aynan mana shu emotsional benefit, aynan mana shu emotsional foyda bizani ma'lum bir produktni sotib olinayotgan paytda, ya'ni qaror qabul qilishimizda emotsional benefitni o'rni katta bo'ladi. Ya'ni biz emotsiya bilan qaror qabul qilamiz-ku. Xo'p, endi tasdiqlash qanaqa bo'ladi? Boyiga aytib o'tganimdek, brend bilan 360 muloqot tajribasi deyiladi. Brend bilan 360 muloqot tajribasi deganda, xuddi boyiga aytib o'tganimdek, misol uchun veb-saytiga kirish, mahsulotni sotib olish yoki misol uchun do'konga borib ishchilar bilan muloqot qilish, shular anaqasiga kiradi mana iste'molchi tajribasi deb qo'yganman.
brendni va'dasini oldi va brend bilan soprikoslovenie bo'ldi. Undan keyingi etap noyob hissiyot уже uyg'ondi. Noyob hissiyot uyg'ongandan keyin brendning kuchi bor. Brendning kuchini etaplari bor. Hozircha ko'rib chiqamiz. Birinchisi brend haqida bilimi bor. Bo'ldi, mana misol uchun Apple degan brend bor ekan, bo'ldi, yaxshi ekan. Keyingisi brendni tushunish. Tushunish deganda bizi anaqa brendni misol uchun g'oyasini tushunamiz. Bular nima qotganini biladi. Misol uchun Apple haqida status va'da beradi. U Apple olgandan keyin menda misol uchun status bo'ladi. Misol uchun buni anaqasini tasdiqini ko'rganman. Telefonni ushlab ko'rganimda ham misol uchun boshqacha ishlatib ko'rganimda misol uchun boshqacha edi. Anaqani, ya'ni brend haqida bunda tushuncha bo'ladi. Brend va'dasi haqida misol uchun tushuncha bo'ladi. Undan keyin keyingi etap sodiqlik. Sodiqlik deganda Hop. Sodiqlik deganda mana shu brendga u ya'ni endi loyalness deydi rus tilida. Mana vibr turgan paytda mana shu brendingizni tanlaydi. Bo'ldi, bu brendga sodiq. Sababi endi unda misol uchun emotsionalniy sviyaz bor, brendingiz yoqdi, polniy mash mahsulotlaringiz yoqdi. Endi bu anaqa qiladi. Ya'ni boshqalarga ham misol uchun tavsiya qilishni boshlaydi. Mana yaqinlariga haqiqatan zo'r brend ekan, ko'ngli xotirjam bo'ladi misol uchun. Mana shunaqa anaqalar bo'ladi. Endi keyingisi bu qatnashish deydi. Ya'ni sizning mijozingiz brendingizni shunaqangi yaxshi ko'rib qoladiki, sizning brendingizni rivojlanishini xohlaydi, bu qatnashadi. Qana qilib qatnashadi? Feedbacklar beradi, menga takliflar beradi. Misol uchun, menda qanday qilsanglar yaxshi bo'lar ekan, misol uchun do'koningizni menga ochsanglar yaxshi bo'lar ekan, misol uchun menda bitta joy bor ekan, sizlarga zo'r qulay bo'ladi, u yo'q yo'q. Mana shunaqa, siz brendingizni yaxshi ko'rib qoladi, brendingizni rivojlanishiga o'zining hissasini qo'shishingiz kerak. Mana shunaqa nazariyalar bor. Undan keyin uje mana shuncha protsessni shuncha protsessni ko'rib chiqdik. Endi bu nima effekt beradi? Shuncha misol uchun harakat qilish nimaga kerak bizga? Qanaqa natija, effekt nima bo'ladi desanglar, mana brand narxi, ya'ni brandga qo'shimcha qiymat qo'shiladi. Boyiga aytganimizdek, Chanel'ni aytdik-ku 90% anaqasi, 70%dan umuman atir sohasida, parfyumeriya sohasida 70%dan 90%gacha mahsulotning narxi aynan brend narxiga to'g'ri keladi. Ya'ni 100 dollarga biz Chanel atirini sotib olsak, 90%ini brendiga to'layotgan bo'lamiz, xullas. Xo'p, brend narxi brendga qo'shilgan qo'shimcha qiymat, ya'ni aynan mana shu qo'shilgan qo'shimcha qiymat bizni emotsiyamizni boshqaradi. Tushunasizlar, mana boy anaqani gaplashib o'tdik-ku. Misol uchun Apple gaplashib o'tdik-ku, misol uchun bizga shunchalik telefon kerak, shunchaki telefon kerak bo'lsa, bizni Apple olmaymiz-da, to'g'risi. Misol uchun bizga Aliyaluga kerak bo'ladigan bo'lsa, misol uchun odamlarda pul toshib yotmayapti. Boradi, ikkisi ham oladi yoki boradi, misol uchun Samsung oladi, bo'ldi, yetadi shu. Agar unga qo'shimcha qiymat, misol uchun qiziqtirsa, misol uchun unga status kerak bo'lsa, takoy misol uchun panty kerak bo'lsa, ko'cha tili bilan aytganda, boradi iPhone oladi. Rolton yeb bo'lsa ham, tushunasizmi? O'zining abetiga Rolton yeb bo'lsa ham, uni rasturochga olib bo'lsa ham, qiynalib to'lasam ham mayli deb, misol uchun qo'shimcha nimaga? Chunki bu qo'shimcha qiymat beryapti. Faqat telefonni o'zi bo'lganda bu undan qilmasdi, biratli. Xo'p, keyingisi xarajatlarni optimizatsiyalash. Anaqa bor, hozirligi bitta misol keltiraman. Mana shu xarajatlarni optimizatsiyalash deganda, masalaga faqat mana bu anaqa emasda, ya'ni faqat dizayn, branding, mana shular haqida emas, o'zi umuman obshiy mana bu biznes haqida ham tushuncha berib ketaman. Nike brendini eshitgan bo'lsangiz kerak, eshitganimni aytib beraman sizlarga. Nike brendini o'zini ya'ni anaqasi zavod emas, ma'lum bir boshqa zavodga o'zini oyoq kiyimlarini ana qilar ekan, misol uchun zakaz qilar ekan, o'sha zavod unga zakaziga nisbatan, ya'ni zakaziga yarasha oyoq kiyimlarni unga ishlab chiqarib beradi. Ya'ni u zavod boshqa kompaniya, umuman ishlab chiqaruvchi kompaniya. Nike bu brend bo'ldi. Uni brendi bor, uni auditoriyasi bor, auditoriyasi yaxshi ko'radi. Mahsulot prostanu boshqa odamdan, boshqa zavoddan
misol uchun mamlaka misol uchun sifat darajalarini qo'yadi va sifat darajalariga qarab misol uchun menga ishlab chiqarib berasan deydi. Bo'ldi, ani zo'r zo'r qilib ishlab chiqarib beradi. Nike endi buni qimmat qilib sotadi, ustiga palon pul qo'yib sotadi, tushunasizmi? Nike misol uchun qanaqa ish qilyapti? Bo'pti, misol uchun katta xarajati yo'q. Tiksa misol uchun anaqa yetkar, reklamaga yetkar, endi boshqa misol uchun biznes o'zining xarajatlari bo'lishi mumkin. Nima aytmoqchi bo'lganim, aynan mana shu brendingiz biznesingizni xarajatlarni optimallashtirishda ham yordam beradi. Balki misol uchun boshqa taraflama ham misol uchun xarajatlarni optimizatsiya qilishga yordam berar. Ya'ni boyga gaplashib o'tirganimizdek, brand qo'shimcha o'sha narx ham qo'shib beradi. Bu ham misol uchun sizga yaxshi foyda bo'lgandan keyin xarajatlar ham, rasxodlar ham misol uchun cover qilishiga plus bo'ladi. Brand o'zining auditoriyasi uchun jozibadorligi, ya'ni boy aytib o'tganimizdek, aytaylik, oldingizda 3 ta yoki 4 xil telefon turibdi. Samsung, Xiaomi, Apple, misol uchun Huawei misol uchun. 4 tasining ichida agar sizda puliz bo'lsa, nabodo puliz hammasiga yetmasa ham, первоначальныйimiz bo'lsa ham, Apple logis keladi-da. Ya'ni bu brand kuchi bor, brand haqiqatan misol uchun kuchli brand. Mana mana shu misol uchun 4 ta brand orasidan Xiaomi, Samsung, Apple, Huawei mana shu orasidan Apple sizga jozibadorlik ko'rinadi va shu 4 tasining ichidan qaror qabul qilasiz mana shuni olishga. Keyin brandni qadri ortishi, ya'ni brand insonlarning orasida qadrlanish boshlaydi. Lekin bu anaqa oson etap emas. Brand qadrlanishi uchun brand juda aktiv bo'lish kerak. Haqiqatan u insonlarning muammosini yechish kerak. Xullas bu kichkina protsess emas. Endi bitta menga gapirib berasizlar, mikrofoningizni yoqib, Avazbek, skorey siz tushungan bo'lsalar kerak, Asilbekdan boshlaymiz. Asilbek, boshlang, nimani tushundingiz? Asilbek. Eshitibman, hozir shu hozir hammasini aytib beraman. Hammasini nimani? Brand deganda nimani tushundingiz deyapti. Siz to'g'rimi yoki shu hozir aytib berganingizni aytib beraman. Ha, o'sha anu tushungan nimangiz bo'lsa aytavering. Brand deganda nimani tushundingiz mana birinchi savol bo'pti. Shu siz aytgandek, o'ga nimada iste'molchiga shu klientga, qaruvchi qanday miyasiga ta'sir qilish, yaxshi baglari bilan, funksiyalari bilan, o'zini ko'rinish, reklama anonslari bilan baya qilinishi dedingiz. Qaruvchi uncha aytib bera olmayapman-da, ma'lum. Xo'p, men bitta nima tushundingiz, branding degani nima tushundingiz bo'lmasa, men bitta hozir shuncha narsani tushuntirib ketdim. Asalbek. Oxirini bilan aytib beraychi, boshqalarning fikrini eshitaychi. Men hali uncha qolganman. Tushib ketdim. Charchadingizmi? Yo, charchaganman. Ey, qarang bo'lmasa Asilbek. Oo. Hozir tushunmagan narsangiz bo'lsa, sразу so'rab oling. Yaxshi, yo'q, men tushunmadim. Mana shuni boshqatdan qaytarib tushuntirib bering, deng. Bu bo'lmasa, misol uchun buni tushunmasangiz, qolgan darslarni misol uchun umuman anaqa qilib olishingiz mumkin, deb o'tkazib olishingiz mumkin, tushunasizmi? Bu muhim narsa, aytib qo'ying. Bu yaxshi. Hozir mana shu bo'lgan darsni hozir anu tashlab berasiz-a, keyin Telegramga. Ha, zapis bo'ladi. Yana ko'rib chiqib, nima qilaman hali endi? Yaxshilab ko'rib chiqaman qaytadan. Bo'ldi, yaxshilab ko'rib chiqing. Savol bo'lsa, bering, xo'p, tortdim men. Xo'p. Xo'p, Samandar, nimani tushundingiz? Xo'sh, bugungi darsda o'sha birinchisi brand deganda o'sha mijozlarda hissiyot uyg'ota bilish, ya'ni o'sha bitta brand orqali mijozda butunlay hamma narsa tasavvur uyg'ota bilish. Oddiy misol, siz Apple'ni, keyin yana bitta kursdoshimiz Mercedes olar, men anaqa Coca-Cola'ni olaman, o'sha har bir ishlab chiqarilishdan boshlab iste'molchining qo'liga yetib kelishigacha o'sha
bitta Coca-Cola brendi desa, o'sha miyamizda hamma narsa ta'sirot rivojlanadi, o'sha qanaqa ochilishligi, qanaqa ochganda pissetib ovoz chiqishligi hammasini biz o'sha Coca-Cola brendini eshitishimiz bilan hamma narsa miyamizda tushuncha paydo bo'ladi, o'sha brend bo'ladi. Branding esa o'sha branding o'sha har bir brendlarni o'sha iste'molchiga yetkazib berishda chuqur o'ylangan, ya'ni har bir talab o'sha talabiga javob bergan holatda yetkazib berilsa o'sha branding qilinadi. Tak. Xo'p, Botir, siz nima tushundingiz? Qani, aytib beringchi. Botirboy. Bo'ldi, asosan boshladim. Xo'p, brand o'zida aslida brand bu shu miyada shakllangan hissiyot. Agar brandingga keladigan bo'lsak, men tushunishim bo'yicha shu miyada shakllangan hissiyotni haligi masalan uzatib berish shu birontasiga, misol uchun aytilgandek Apple haqida aytildi. Apple nima beradi? Status beradi. O'zini shu servislarini beradi. O'zinaligi shu saytlari o'zini anaqalari bilan yaxshi tomonlar bilan o'zini ko'rsatib bera oladi. Misol uchun men Havas haqida aytmoqchiman. Misol uchun Havas nima beradi? Arzon narxlarni beradi klientga asosan. Xo'p, Havasda shu servis qanaqa deyiladigan bo'lsa, Havas servisda ham shu mijozlar yaxshi xizmat ko'rsatadi, lekin har bitta narsada ham ko'p unchalik pul sarflanmagan, chunki u mijozlarga nima bermoqchi? Arzonroq narx bermoqchi. Shuning uchun tovarlarni ham har bir narsalarni joylashib qo'yam. Arzonligi uchun haligi o'shanga to'g'rilangan, o'lchanlangan. Hop, shu brend haqida to'g'risincha yaxshi ko'p narsa bilmasak ham oldim. Shundan bilib oldim ancha. Misol uchun shu brend haqida tushunish, sodiqlik, qatnashish. Rostdan ham lekin ko'p uzun kuzatganman. Misol uchun sodiqlik. Birinchi tushunishadi insonlar, mana shu narsa yaxshi ekan, anaqa ekan deyishadi. Keyin sodiq bo'lishadi unga. Ishonib tavsiya berishadi. Misol uchun biron joyda do'konga kelsadigan bo'lsa ham, mana shu mahsulot bormi deyishadi. Ular o'zi unga ishonib bo'lishi ham bo'ladi. Agar undan yaxshiroq narsa bo'lsa ham yo'q, ularga shu kerak. I qatnashadi unga, taklif berishadi. Anaqa bunaqa ochishadi, unaqa bunaqa. Shu rostdan ham shu brend auditoriyasi, lekin ancha tushuncha oldim degan. Shu narsani o'rgandim. Mana Bobur Botirboyni anaqasi tushungan narsalari ancha qoniqtirdi. Sababi hozir o'zlari misol qilib aytib beryaptilar, o'zlari misol qilib aytib beryaptilar degani bu olgan bilimlarni sirasi implement qildilar, znachi yaxshi tushunyaptilar degani. Boshqalar hozir kasbiy qotdimi? Botir, siz menimcha kasbiy qotsiz. Qo'ldan kelgancha shu kerakli joylarni yozishga harakat qildim, lekin to'liq yozib olganim yo'q. Boshqalar ham konspekt qilinglar, bu misol uchun o'zingizlarni esingizda qolib ketish uchun kerak bo'lgan joylarni anaqa qilib olish uchun kerak bo'ladigan narsa, ya'ni zafiksirovich qilib ketish uchun. Sababi misol uchun hozir 1.5 soat dars o'tamiz, ertaga yana 1.5 soat misol uchun ko'rib o'tirish xohlamasangiz, sirasi hozir uni yozib chiqinglar. Men xudo xolisi baribir anaqani YouTube'dan misol uchun silka qilib tashlab qo'yaman. Qaytarib ko'ra olsanglar yaxshi. Xo'p, demak, bo'lmasam savollar bo'lmasa, mana mana shuni gaplashib o'tamiz hozir bo'lmasam. Tak, bu yerda. Qaranglar, yaxshilab e'tibor beringlar, bu yerda biznes mijozga yetib borgungacha, ya'ni mahsulotimiz umuman biznes proses qanaqa etaplardan o'tadi. Yaxshilab e'tibor beringlar, bu yerda 5 ta etap keltirib o'tirgan. Mana aytaylik, mana biznes anaqalar hozir mijozga yetib borgungacha anaqa bo'ladigan etaplarni ko'ramiz. Xo'p, birinchi o'rinda biznes strategiya bo'ladi. Biznes strategiyada siz misol uchun anolaringiz misol uchun zavod bo'ladigan bo'lsa yoki qanaqadir olib sotuvchi bo'ladigan bo'lsangiz, biznes taraflama bo'ladigan ularni strategiyalarini bera olasiz. O'z uchun yozib olasiz misol uchun. Misol uchun qachon qaysi rinokka chiqamiz,
ano umumi globalni olganda ekonomichki pokazatellar hop yetoqding hozir yaxshi yetib qoldingiz qarang mana endi ko'rinyaptimi 5 tir strategiya bo'l hop hop qaranglar bu yerda 5 ta etap hozir boshqatdan aytib o'tdik mana biznes mijozgacha yetib borgungacha misol uchun mahsulotingiz mijozgacha yetib borguncha o'tiladigan mana anaqalar bor etaplar bor 1 2 3 4 5 ta bularni ketma-ketlikda olib borish kerak bo'lmasa bo'lmaydi mana birinchisi aytib o'tganimdek biznes strategiya bu yerda misol uchun finansiya anaqalar ishlab chiqarish misol uchun оборудование har xil mana shu biznesga tegishli bo'lgan masalalar biznes ideyasi misol uchun qachon qaysi rinokka chiqishingiz misol uchun 5 yillik strategiyalar SWOT analizlar raqobatchilar misol uchun qanaqa anular misol uchun xizmatlar taklif qilyapti umuman biznes nuqtai nazardan strategiyalar bunga chuqur kirmaymiz sababi sizlar biznesmen emassizlar bu biznes strategiyani sizlar qilib bermaysizlar shunchaki masalaga bo'ladigan ketma ketlikni tushuntirib qo'ymoqchiman undan keyingisi marketing strategiya marketing strategiyada nima bo'ladi mana misol uchun biz hozir aytaylik o'zbekiston bozoriga aytaylik margarin olib kiryapmiz o'zbekiston bozorini tekshiramiz o'zbekiston bozorida misol uchun margaringa talab qancha margarinni umumiy bozori necha pul misol uchun yoki margarin bir yilda qancha obyomda misol uchun sotiladi endi iloji boricha qo'ldan kelgancha mana shunaqa datalar bo'lsa yaxshi hop yana marketingga misol uchun bozorga kirib kelish strategiyalari misol uchun har xil mana shu anaqalar ya'ni strategiyalar qo'llab chiqiladi bu ham sizni ishingiz emas ya'ni siz marketolog emassiz bu endi marketing nuqtai nazaridan agar siz qaysidir misol uchun kompaniya bilan ishlayotgan bo'lsangiz marketologi bilan ishlasangiz yaxshi misol uchun agar biznesmen ham shu marketolog vazifasida bo'ladigan bo'lsa u ham bo'laveradi man в основном lekin shu biznesmenlar bilan ishlaganman keyingisi brending ya'ni уже marketing ya'ni bozorni tushunib oldik anaqani aytaylik necha pul aylanyapti misol uchun bu bozorga kirish to'g'rimi o'zi qanaqa qilib kirib kelamiz ya'ni biz bozorga mana shu har xil anaqalarni strategiyalarni ishlab chiqdik keyingisi brending brendingda biz qanaqa g'oya biz anaqalarga beramiz boyga aytib o'tganimizdek nima bizani pozitsiyamiz qanaqa bo'ladi biz qanaqa ularga mijozlarga qo'shimcha qiymat beramiz har xil mana shu anaqa strategiyalarni ishlab chiqiladida undan keyin mana e'tibor beringlar undan keyin dizaynga o'tiladi tushunasizlar mana misol uchun margarin anaqada misolda oladigan bo'lsak ularni misol uchun brend anaqalarini atributlarini brend g'oyalarini yozib chiqishingiz kerak brend g'oyasi bo'lishi shart u jonli bo'lishi uchun tushunasizlar shu xullas mana brending ketdi brendingdan keyin dizaynga o'tiladi ya'ni brending boy aytib o'tganimizdek juda katta soha undan keyin mana dizaynga o'tildi dizaynda misol uchun ketdi logotip firmenniy stil mana boyga aytib o'tganimizdek vizualniy identifikatorlar bor o'shular ham mana shu yerda misol uchun mana shu yerda anaqa qilib o'tdingiz undan keyin kommunikatsiya kommunikatsiyani hamma tushunsa kerak bundan keyin biz уже kommunikatsionniy strategiya tuzamiz biz mijozimiz bilan qayerda qanaqa misol uchun соприкосновение bo'ladi misol uchun ularga bizni mijozlarimiz bilan televideniya orqali misol uchun ularga aloqa chiqamizmi yoki ijtimoiy tarmoqlarda smm ko'proq ishlatamizmi yoki hammasini bitta qilib ishlatamizmi ko'chada billbordlarni ishlatamizmi yoki billbordlar bizga ta'sir qilmaydi ularni ishlatmaymizmi har xil nishaga qarab biznes turiga qarab kommunikatsiya tanlanadi hop bu bo'yicha savol bormi hamma tushundimi iltimos bitta savol bor masalan
business marketing, branding degan qismlarida ishlatilgan shakllar faqat tushuntirib berish uchun ishlatilganmi yoki biror qanaqa ma'no ifodalaydimi? Yo'q, tushuntirib berish uchun. Xo'p. Tushundim. Boshqa savolingiz? Tushunarli, zo'r. Xo'p. Vaqt ham allamahal bo'lib qopti dedi-yu. Hozir. Xo'p, endi bizga cover qilishimiz kerak bo'lgan oxirgi mavzu dizayn va dizayner haqida. Xo'p. Biz hozir logo dizayni o'rganyapmiz. O'zi dizayner kim? Dizayn nima soha deydigan bo'lsanglar, kimgadir yengillik bo'lishi mumkin, kimgadir misol uchun qaytarish bo'lishi mumkin. Biz dizayner sifatida ma'lum bir muammoga yechim beramiz. Va ma'lum bir muammoga yechim berayotgan paytimizda biz ijodkor bo'lganimiz uchun o'tdi ingliz tilida hozir aytaman. Artistic quality deydi ingliz tilida bu rassomlik emas hozir. Ijodiy sifat bo'lish kerak. Ijodiy sifat qanchalik hosilligi yaxshi, misol uchun tushunarli bo'ldi, bilmayman-u. Tak. Xullas, artistic quality degan narsa biz ma'lum bir muammoga yechim berayotgan paytimizda unda artistic quality bo'lishi kerak. Ya'ni biz ijodkorimiz artistic quality degani nima tushunamiz? Chiroyli bo'lishi, misol uchun aytaylik, anaqasi tak bir estetik bo'lishi, odam bundoq qaraganda yoqimli bo'lishi, mana shunaqa sifat kategoriyalariga javob berish kerak bizga qotgan dizaynlar. Ya'ni biz dizayner o'laroq ma'lum bir muammoga yechim beruvchimiz, tushunasizmi? Ya'ni dizayner shu. O'zi anaqaga kelsak, mana misol uchun dizaynga kelsak, dizayn bu misol uchun ma'lum bir anaqaga muammoga yoki ma'lum bir ish qilish uchun vazifa uchun anaqa qilinadigan ishlab chiqiladigan misol uchun grafik element degan bo'ladi yoki umuman dizayn faqat grafikaga bog'liq narsa emas. Mana bu grafik elementlar bo'la faqat vosita, illustrator, Photoshop bo'la faqat vosita. Aytaman-u, dizaynni psixologiyasini o'rganib olsangiz, anaqa illustrator, Photoshoplar bo'la shunchaki vosita. Men oldindan misol keltirardim. Siz agar avtoservisda ishlasangiz, mashinani tuzatishni bilmasangiz, misol uchun qatti buzilib qolsa qatini tuzatish kerak, misol uchun aytaylik qatini misol uchun buzib qo'yganingizda yana qatiga ta'sir qiladi. Uni misol uchun qanaqa qilib tuzatish kerak, qanaqa misol uchun narsalarni kombinatsiya qilish kerak, rezultati qanaqa bo'ladi. Mana shu narsalar nazariy bilim bo'lmasa sizda, nazariy bilim, tajribalar bo'lmasa, ming kluch ushlaganingiz bilan yoki ming misol uchun kluch yaxshi ishlatishni bilganingiz bilan mashina sozlikni bilmasangiz bilimini, bu kluch ushlaganingiz, kluchni zo'r ishlatishni bilganingiz anaqa emas, ya'ni tez bolt qotirishni bilganingiz anaqa qilmaydi, foyda bermaydi, katta foyda bermaydi. Siz faqat texnik bo'lib qolaverasiz, tushunasizmi? Dizayner bu как раз mana shu muammoni o'rganib o'sha muammoga yechim beradigan odam dizayner. Dizayn bu o'sha misol uchun ma'lum bir muammoga yechim. Misol uchun muammo qanaqa muammo? Real misolda keltirib bering desanglar. Xo'p. Tak. Logo. Logo mavzu anaqa hozir darsimiz logo bo'lgani uchun umumiy mana shu logo dizaynni misol qilib keltiraman. Logo dizaynni anusi nima, ya'ni maqsadi nima? Logo dizayn ma'lum bir tashkilotni yoki ma'lum bir umuman organizatsiyani ommada tanitish uchun xizmat qiladigan grafik element hisoblanadi. Ya'ni biz o'zi kitobni menimcha o'qigan bo'lsangiz kerak, o'zi kitobni o'qigan narsalarni ham so'ramoqchi edimmi? Kitobda hamma o'qidimi? O'qiganlar plus qo'yaringlar. Kitobni o'qigan bo'lsanglar, qisqa qilib aytib ketaman.
kitobda mana shu haqida batafsil yozganman. Asilbek. Unaqa emas deb ke. O'qib qo'ying. Xullas, Asilbek hozir bo'lmasam eshitib olinglar, qaranglar. Logo aytaylik mana. Bozorga mana biz siz aytaylik tadbirkorsiz. Mana sizlar 4 kishilar, mana bitta o'zim haqida aytib bera qoling. Bozorga misol uchun oyoq kiyim olib kiraman. Oyoq kiyim olib kiramanda bozorda har xil o'yinchilar bor. O'yinchilarni orasida men ajralib turishim kerak. Nimaga? Men chunki ko'proq sotishim kerak. Boshqalar misol uchun o'zi raqobatchilar ko'p. Xullas bizani raqobatimiz mana men ham bir xil misol uchun oyoq kiyim taqdim qilganman. Mendan tashqari yana 100 tasi ham o'sha oyoq kiyimni taqdim qildi. Lekin bizani raqobatimiz imminda mana shu mijozlarda bo'ladi. Mijoz bizani ona qilmaydi. Undan oling, bundan oling, undan oling, bundan oling degan paytda raqobat boshlanadi, tushunasizmi? Agar o'yinchi bitta bo'lsa, qatta raqobat. Aytaylik mana hozir misol uchun Luboy sohada raqobat bor. Qarasanglar. Xullas, men nima qilishim kerak? Men ajralib turishim kerak. Mijozni ongida qolishim kerakman. Mijozni esda qolishim kerak. Ko'pchiligingiz bilsangiz kerak, bizning miyamiz o'zi men eshitganman, dangasa hisoblanar ekan, ya'ni o'zi e'tibor beradigan bo'lsangiz ham, doim shu nimadir qilmaslikka intiladi, nimadir o'rganmaslikka, bitta narsa o'rganmoqchi bo'lsangiz, uyqu keladi, charchaysizlar. Xullas, mana shunaqami. Miya anaqa xullas, dangasa chonsam. Endi biz insonlarni miyasini dangasaligini bilgan holatda ularga minimalniy anaqasi bilan minimalniy mehnat bilan, ya'ni miyasi misol uchun minimalniy mehnat qilsin, lekin biz esda qolib ketaylik. Xo'p, nima bilan esda qola olaman men? Misol uchun, mana tugagan 100 tasi turibdi. 100 tasining orasida nima bilan ajralib tura olaman va nima bilan uni esda qola olaman? Mahsulotim bilanmi? Menimcha yo'q, chunki men xuddi mendagi mahsulotni boshqalar ham taqdim qildi. Xo'p, nima bilan? Mana qan bilanmi? Binoyim bilanmi? Yo'q, binoyim bilan nima esda qola olmayman. Nimaga? Sababi u binoyimni misol uchun esda qoldi odamlar, ha, bu misol uchun 5-kvartaldagi yoki 1-kvartaldagi Gagarinni oldidagi birinchi anonda turadi, ya'ni o'sha do'koni. Men o'sha Gagarinni oldidagi do'konda misol uchun 5 yil davomida ishlab keldim. Klientskiy bazamda misol uchun 5000 ta odam, 10000 ta odam bo'lib ketdi. Konflikt bo'lib qoldi. Men klienti bilan anaqa qildim, nimaydi, urushib qoldim. Anaqadan chiqib ketdim. Misol uchun do'kondan chiqib ketdim. Bo'ldi. Mana ularim misol uchun klientlarim faqat men do'konim tanyapti. Bo'ldi, bu anaqa degan, uxladi degan. Xullas do'kon ham yaxshi variant emas ekan. Do'kondan ketdik. Uchinchisi ishchimni eslab qoladim. Yo'q, ishchimni ham misol uchun eslab qolishi yaxshi variant emas, chunki misol uchun mana ishchimmi deb keladigan bo'lsa, bu mantiq misol uchun Ravshan degan bola ishlaydi. Men bir kiyim kechak do'konida 300 o'sha bola zo'r sotadi. Ya'ni zo'r oyoq kiyim menga tanlab bergan. O'tgan safar zo'r stilni yaxshi tushunadi. O'sha bolaga boraman, sababi o'sha sotuvchi zo'r deb misol uchun kelsa, misol uchun qaysidir misol uchun 5-mi yoki 6-chi kelgan paytda, endi mana shu ishchim yoki mana shu xodimim bo'lmasa, ishdan ketgan bo'lsa bo'ldi. Misol uchun bu mijozga ham misol uchun ta'sir qilmaydi deb ayta olmaysiz. Xullas mahsulot bilan esda qolishga harakat qilingmi? Yo'q, yaxshi variant emas ekan. Bino bilan esda qolishga harakat qilingmi? Bu ham yaxshi variant emas ekan. Ishchi bilan bu ham yaxshi variant emas ekan. Endi misol uchun anaqani eng yaxshi variantni o'sha kitobda yozganimdek, bularni ichidan misol uchun logotip eng yaxshi variant, sababi birinchidan siz logotipingizni ajralib turadigan qilib razrabotka qilib, buni trademark mark qilib anaqa qo'ysangiz bo'ladi, patentlab qo'ysangiz bo'ladi. Xuddi sizning logotipingizni hech kim ishlata olmaydi, ishlatsa shtraf to'laysiz. Trademark shu registratsiya qilib qo'yasiz. Misol uchun anaqada kitobda ko'rsatdim, birinchi o'sha 3 xil brendni anaqasi turibdi, krossovkasi turibdi, 3 xil brendni krossovkasi, bitta qaraganda hammasi bir-biriga o'xshab ketadi, hammasi tepasi oq, pasi qora, ya'ni tepasi qora, pasi oq. Misol uchun hammasi sportivniy, lekin brendi noma'lum. Undan keyin misol uchun pastga tushganinglarda shu kitobni ko'rsatib bo'lganimdek,
bittasi Under Armour, keyin Reebok, keyin Nike bir-biriga o'xshash aniq stilda, ya'ni mahsulotingizni boshqalar qaytara oladi. Yoki bo'lmasam o'sha mashhur telefon Apple. O'shani ham misol uchun o'xshatib stilini, dizaynini o'xshatib hozir amallab ko'chirayotibdi. Lekin baribir Apple, baribir Apple-da. Misol uchun orqasida anaqasi bor, logosi bor. Xullas, shu logotipi anaqasi vazifasi, ya'ni dizayn tomonlama grafikski element bilan o'sha muammoga yechim berishi xosislar bilan gaplashib o'tgan bo'ldik. Ya'ni dizayn hamda dizayner haqida ham ozgina tushuncha bergan bo'ldik. Bu haqida kimda savol bor? Yigitlar. Tushunarli. Samandar, nima tushunarli bo'ldi? O'shani aytib bering menga. Mikrofoningizni yoqing. Kecha men kitobni ham to'liq o'qib chiqqandim. Hamma joyini bir boshdan aytganingizda mana o'sha o'zingiz ko'rib chiqdingiz, joy bilan ham, ishlayotgan odam bilan ham, mahsulot bilan ham esda qolish emas, o'sha asosiy logotip, emblema bilan hammani esda qolish mumkin. Ya'ni hech kim sizni adashtirib qo'ymak, katta bozorga kirgan taqdirda ham mahsulot mahsulotga o'xshashligi mumkin, masalan, ta'mda yoki sifat jihatidan har tomonlama, lekin o'sha logotip tomonidan logosidan adashtirib qo'yish iloji yo'q, chunki bu magazin kirsa boshqa logoda turibdi o'sha mahsulot, bu yoqda boshqa, lekin ikkalasi sifat bir. Lekin siz avvaldan o'sha birinchi boshdan o'rgangan logo ko'rgan qolgansiz, uni hech qachon yo'qotib qo'ymaysiz. O'sha brendga sodiqsiz. O'sha brendga sodiq bo'lib qolasiz. Shu menimcha. Yaxshi, xo'p. Yana kimda savol bor? Men u anaqa o'tgan narsalarimizni eslatib o'taman. Umuman ham kurs haqida gaplashib o'tdik, keyin brand branding haqida gaplashib o'tdik. Xo'p, olinadigan natijalar, hozir olinadigan natijalar sizlarga aytib o'taman. Alloh xolasa kursi oxirigacha men sizlarni imminda logo dizaynda pul topishingizni xohlayman. Men o'zimni tajribamdan olgan narsalarimni ulashaman, Alloh xolasa. Lekin rezultatingizga men javob bermayman. Ya'ni o'zingiz harakat qilishingiz kerak. Misol uchun aynan mana shu dizayn sohasida harakat qilishingiz kerak, misol uchun pul topishga, natija qilishga. Bu ya'ni bu borada Xudo xolasa men qo'ldan kelgancha bilim maslahatlarimni berishga harakat qilaman. Xo'p, keyin nima haqida gaplashdik? Brand haqida gaplashdik, branding haqida gaplashdik. Brand book, guideline, mana shu narsalar qolib ketibdi. Xo'p, dizayn va dizayner haqida gaplashib o'tdik. Xo'p. Brand book bilan guideline-ni men ozgina tushuncha berib ketaman. Qaranglar. Brand book deb faqat logoni anaqa qilmanglar, ya'ni misol uchun faqat logo dizayni qilib bermoqchi bo'lsanglar, bu misol uchun men sizga brand book qilib beraman deb aytmanglar. Misol uchun chunki brand book deganda brendni anaqalari ham misol uchun ichiga kirib ketadi. Boya aytib o'tganimdek, brendingi kak hujjatida bu misol uchun branding razrib o'tgan qilindi. Brand book mana shuning hujjati. Ichida brendni g'oyalari, misol uchun brendni anaqalari, har xil atributlari, verbalni identifikatorlari, vizualni identifikatorlari hammasi misol uchun ichiga misol uchun guidebook ham kiritib qo'yish mumkin. Ya'ni guidebook bu logotipni ishlatish bo'yicha qo'llanma. U misol uchun mana ranglardan, shriftlardan, anaqalardan misol uchun iborat bo'ladi. Mana hozir. Mana bu guidebook misol uchun. Guidebook deydi, guideline deydi kimlardir. Misol uchun buni men qilganman. Hop, logo haqida men logoni ma'nosi, misol uchun strukturasi, yana bitta uje rang anaqa qanaqa ranglar ishlatganim to'g'risida kodlar ketyapti.
kodlanan sababi anu print qilish uchun kerak bo'ladi. Bu yerda mana shrift qanaqa shrift ishlatganman. Mana pattern ya'ni filmning uzorlari. Hop, vizitga misol uchun naqshlarni ishlatilganligi. Hop. Bu yerda endi buni je polnotsenniy guidebook deya olmayman. Sababi brand logotip qanaqa ishlatish kerak, qanaqa ishlatmaslik kerak, shunaqa narsalar ham bo'ladi guidebookda odatda. Hop. Check. Xo'sh. Xullas shunaqa, ya'ni brand book deganda biz shu opsionni tushunamiz. Ichida brand g'oyasi bo'ladi, mana strategiya bo'ladi, chonslam. Ya'ni brand book qilib beraman deb ana qilsanglar, ya'ni va'da bersanglar, mana o'ylashim bo'yicha unaqa to'g'ri bo'lmaydi deb o'ylayman. Logotip, qarang, guidebook logotipi ishlatish bo'yicha qo'llanma. Guidebook mana brand book bu katta narsa, ichida brand strategiyasi misol uchun tak misol uchun brand g'oyasi, brand pozitsiyasi, chunsam mana shu narsalar bo'ladi. Guideline degan narsa shu anu logotipi misol uchun rangi, qachon qatta ishlatish, qanaqa tarzda ishlatish, shunaqa anu logotip har xil pozitsiyalari shu narsalar. Guideline bilan brand book bilan guidebook farqini sezdinglar? Hop, hozir men bitta qarang, biz uchun misolni ko'rsataman. Xo'sh. Brand book. Tak. Hazır. Bir yarim soat yetmaydimi buni? Xo'sh, sizlarga Google'larnikini ko'rsataman. Xo'sh. Chuqur ochilyapti. Google usage guidelines. Tushunarliroq bo'ladi deb endi ko'rsatib bermoqchiman. Ah.
Bulagat yana qilish bo'yicha ishlatish bo'yicha ekan. Mana mana shu misol uchun guideline dedik, Roslan. Bu da detaylı yozib chiqqan polni. Hozir. Hop. Mana qanaqa ishlatish bo'yicha. Qizil fonda qanaqa ishlatadi, qora fon bo'lganda qanaqa ishlatadi. Orqasiga bunday tan ajilni qizil qora fon qo'yib, misol uchun qanaqa ishlatish kerak? Chetlarda qancha joy bo'lishi kerak, Ruslan? Chetlarda bo'lishi kerak bo'lgan joyi, mana men bu n harfini olganda, mana n ni olganda, mana shu n harfini razmerda chetlariga qo'yib chiqib, mana shu n harfini razmerda naq qilgan. Chetlarini ya'ni razmerini keltirgan. Misol uchun mana bu n ni bo'yi mana bunday bo'lish kerak. Mana bu ham misol uchun n ni bo'yidagi razmer bo'lish kerak. Xo'p. Shu, ya'ni proporsiyalarni ana qilgan. Mana bu yozib chiqaman. Minimum amount of space that should surround the logo protecting it from other elements. Mana minimum degani ya'ni umumiy eng kam bo'lganda, kichkina bo'lganda mana bo'lish kerak deyapti. Mana bu ham xuddi shu. Hamda ikki tana anaqasi miqdorda. The credit union word mark is intended slightly under the Coca-Cola script defined by the width of two ends overlapped. Ular ikkita n bir-biriga qo'shilib ketgan holatda mana shu tan qat razmeri bo'lish kerak. Xo'p, bu yerda yana guideline'lar haqida ma'lumotlar, ranglar mana qanaqa ranglar ishlatilgan, mana bitta misol uchun rangi kodlari boyiga men o'zim platformada ko'rsatib berganman, bu yerda endi daskanani qilib boshqacha stilda yozgan. Mana bu yerda unacceptable logo usage degan, ya'ni bunaqa ishlatmanglar degan. Ya'ni o'zi bu guidebook nima kerak desanglar, siz kompaniyaga guidebook ishlatdingiz, ertaga siz u kompaniyadan ketdingiz, lekin siz ishlatgan guidebook qoladi, sizdan keyingi dizayner ham aynan mana shu kompaniyani firmaning stiliga to'g'ri kelish uchun, imenda mana shu kompaniyaning stilidan chiqib ketmasligi uchun aynan siz razvodga qilgan qoidada ishlash kerak bo'ladi. Shu qoida mana guideline deyiladi xullas. Bu hujjat kabi. Xo'p, misol uchun appda ko'rinishi guide bu xullas mana shu. Bu yerda endi daskanalni qilib tushuntirilgan, har xil anularni olib, misol uchun har xil pozitsiyalarni olib ko'rsatilgan, ko'rasizlar mana dajja aniqiladi. Orqasida rasm, misol uchun yam yashil rasm bo'lsa, ko'rayotganingizdek qip-qizil logotip yemaydi. Lekin bu qip-qizil logotipni ko'rsatish kerak, sababi Coca-Cola'ligi bilinishi kerak rasmda. Mana bu yerda fall for the home of your dreams. Ya'ni orzuingizdagi uyingiz uchun kus degan ma'noni bildiradimi menimcha? Yo'q, kus emas bu, anaqa. Media fall. Help me bro, Samandar. Padach. Xullas-da, ma'nosi anaqa emas, muhim emas. Xullas, aytmoqchi bo'lganim, Coca-Cola mana bu anaqasi oqqa o'g'irmagan ekan, mana bu ko'rganimizdek, mana bu toz ko'rasizlar. Xo'p. Tak. Mana 3 xil rangi bor. 3 xil emas, 2 xil ekan. Qora, qizil, qora, mana bu oqi ham bor ekan, faqat orqasida qora fon qo'yish anaqasi bilan. Mana bitta ko'rsatilgan. Solid black reserved qo'ying. Orqasiga qop-qora anaqa shakl qo'yib, endi bu firmaning stil, sizlar ham xuddi shuna qilishinglar shart degani emas. Sizlar boshqacha stildan foydalansanglar bo'ladi. Xohlasanglar misol uchun mana bitta Coca-Cola rasmini, logosini ko'rsatish uchun mana bu Coca-Cola logosini misol uchun oq qilsa bo'ladi. Lekin bu yerda orqasiga oq fon qo'ygandek Coca-Cola'ni o'sha qizil logotipini ko'rsatgan. Mana mana bitta misol uchun mana bunaqa ishlatmadi. Bunaqa ishlatmadi. Mana bunaqa misol uchun oq orqasiga
transparency deydi, anaqası prozrachnosti kam bo'lgan fonni ishlatgin deydi, undan keyin shu qizil logoni ishlatdi. Xo'p, A4 qog'ozda qatta bo'lishi kerak, qatta joylashishi kerak. A4 qog'ozda logo ishlatilsa, razmer qanaqa bo'lishi kerak? Xo'p, vizitkada qanaqa bo'lishi kerak? Vizitkada misol uchun qanaqa stil ishlatilishi kerak? Mana orqasiga mana bunday background qo'yish kerak. Mana shu narsalarni berib o'tilgan. Flyerlar, harflanuvlar. Endi bu klientingizga sizga bergan zakaziga, obyomiga qarab har xil anaqalarda, misol uchun kurs berasiz. Xullas, hozir sizlar bilan gaplashib o'tganimiz guidebook bo'ldi. Guidebook bilan brandbook tushunib oldinglarmi? Brand bukti o'sha voygan ola bo'ladi-da. Brand g'oyasi. Negativ haqida qisqacha ma'lumot berilgan. Berildi, to'g'rimi? Xullas, hozir guidebook haqida gaplashib o'tdik. Tushundinglarmi? Tushunmagan bo'lsanglar, savolingiz bo'lsa, sraz so'ranglar. Nimadir tushunarsiz bo'lib qolib ketmasin. Men shunchaki gapirib o'tib ketmay. Men tushuntirib berayotgan narsa azgina bo'lsa ham tushunarsiz bo'lsa ham so'ranglar, yaxshi to'xtang. Misol uchun men joyini tushunmadim deb sraz to'xtatinglar. Men gapirayotgan paytimda ham to'xtab turinglar. Bolla, gapiringlar. Hamma narsa tushunarli bo'ldimi? Tushunarli. Xo'p. Samandar, menga anu brandbook bilan guidebook farqini aytib beringchi. Brandbook bu logoni qayerdan paydo bo'lganligi, nima sabab, ya'ni nima deydi? Logo nimasi? Общий бренд. O'sha brendni qayerdan paydo bo'lganligi, 0 dan boshlab oxirigacha yasalishgacha polni detallar berilgan bo'ladi. A guideline bookda esa o'sha normalari, o'sha nima deydi, brendni logotip ishlatish qoidalari. Logotip ishlatish qoidalari berilgan bo'ladi. Yaxshi, buni ana qolasiz. Xudo xolasa protsessda yana tushunib ketasiz, xudo xolasa. Xo'p, Aslbek, sizda savol bormi? Aslbek. Yo'q, ustoz, hozircha. Savollar bo'lsa beraveraman o'zingizga, asl amdan Telegram'dan. Bo'ldi, tortinmay. Xo'p, Botirboy. Sizda savollar yo'qmi? Savollar yo'q, shu oxirgi qismini ozgina tushunmadim. Videoni yana boshqatdan ko'raman, darsi. Oxirgi qismiga yana sal tushunish kerak qoldi. Bo'ldi, hozir ko'chada ekan shakli, bittana qolasiz, qaytar olasiz. Hech uchun savollar bo'lsa bemalol so'raveringlar. Anaqada Avaz Bey iskaraysa tushungan bo'lsalar kerak. Avaz Bey. Aha, tushundim. Faqat menda bitta savol bordi. Brendga ham 3-4 xil bo'ladi deb bilardim. Qattiqroq o'qiganmidim? Qarang, o'zi menbi faqat bizda emas, globalning bozorida ham shunaqa anu bor ekan. Misconception deydi bu ingliz tilida. Anu har xil tushunishadi, tushundingizmi? O'zim misol uchun brand book ham har xil anulari bor. Brand manifesto, yana tam brand strategy, xullas har xil anulari bor-da, ma'nolari bor-da. Anu siz anu sizga tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsa logoni, guideline'ini brand book deb sotmasligingizni tavsiya qilaman. Shu narsani tushuntirib bermoqchiman, chunki agar siz brand book, ya'ni brendingni shakllantirmasdan, mana sizga brand book qilib, misol uchun berdim deb anaqa qilsangiz, bu anu to'g'ri bo'lmay qolishi mumkin. Men shunaqa deb bilaman, chunki misol uchun brand o'zi branding bo'yicha aytib gaplashayotganimizdek katta protsess, buning ichiga misol uchun tadqiqot o'tkazish, analiz qilish, strategiya tuzish, mana shu narsalar kirib ketsa,
siz ana logoni, ya'ni logo qo'yotgan paytingizda faqat o'sha logotipni, misol uchun ma'lum bir sohaga urg'u berib logotipni qildingiz, o'sha sohada misol uchun o'sha kompaniya ishlatish kerak bo'lgan ishlatish kerak va ishlatish kerak bo'lmagan pozitsiyalarni guidebookda tushuntirib berasiz, tushunyapsizmi? Ya'ni guidebook mana shu logo ishlatish bo'yicha qo'llanma. Endi guidebookni, ya'ni logo ishlatish bo'yicha bo'lgan qo'llanmani brand book deb sotmayin demoqchiman, tushunyapsizmi? Shu narsani tushunib olish kerak. Men bitta guidebook qildim, brand bookga o'xshatmoqchi edim. Ya'ni bosh introductionda korxonani, firmani missiyasi, vizioni, maqsadlarini ingliztada yozdim. A shu joylarni katta yoritib bera olmadim, lekin guideline bu ketdi. Ya'ni boshda nima deydi, to'liq qadriyatli missiyalarini ko'rsatib bera olmadim. Keyin guideline berdim. Guideline deb aytdim o'zlariga. Keyin brand a shu joyi katta qism bo'lganiga qiynaldim. Brand bookni anu biz bilmaydigan anular bor-da, chunki brand bookni ichida kerak, ya'ni yozish kerak bo'lgan anular bor, strategiyalar bor, chunki u ya'ni hissiyotni uyg'otish uchun qilinadigan ishlar ketma-ketligi. Bu narsani yozishimiz uchun, bu narsani klientga o'rgatishimiz uchun bizda ilm bo'lishi kerak. Misol uchun men brand managementni o'rganganman. Brand managementni o'qiganman, marketingni o'qiganman. No hali ham o'zimni branding, ya'ni full branding razabotga qila oladigan bir anaqa bilimim bor deb bilmayman-da, ishonasizmi? Misol uchun dizaynda ham, misol uchun marketingda ham, brand managementda ham bilimlar bor, lekin hali polnoценный branding qilishga ya'ni 100% bizvoraman demayman. Shunga anaqa qilish kerak, e'tibor berish kerak. Brandingni o'rganish kerak. Misol uchun o'zi mana bu g'oyani ishlab chiqish o'zi katta anaqa, misol uchun protsess, kimdadir misol uchun bingo deb kelib qolishi mumkin, lekin buni kelishi uchun tadqiqot o'tkazish kerak, analiz qilish kerak, har xil mashinalarni, nima deydi, bosqichlarni ya'ni bosqichlardan o'tish kerak. Shunaqa narsa Avazbek. Bular marketolog bilan qilinadigan ish ekanda, brand bookga ko'proq. Marketolog bilan o'tirib, marketolog strategiyalarini qilib bersa, chiroyliroq qilib berasiz. Marketolog, misol uchun, brand strategist deydi, strateg. Mana shunaqa, agentstvalarda ham har xil mana shunaqalar bo'ladi-da, brand strateg bo'ladi, art direktor bo'ladi, dizayner bo'ladi. Misol uchun, ular tadqiqot o'tkazishadi. Yoki tadqiqot o'tkazish o'rniga misol uchun qatandir balki ma'lumot sotib olishar. Mana shu ma'lumot sotadigan anaqalar ham bor, agentstvalar ham bor agar. Endi ma'lumot o'rnida. Shunaqa. Agar boshqa savol bo'lmasa, keyingi darslarda ko'rishguncha sizlarga uyga vazifa bugungi o'tilgan mavzuni takrorlab mushni qilib anaqalar bo'lsa, savollar bo'lsa Telegramda yozinglar, tortinmanglar. Mana anaqam niyatim sizlar mana shu logotip sohasida misol uchun hozir agar daromad qotgan bo'lsanglar, yaxshi, ya'ni misol uchun yaxshiroq darajaga chiqarish yoki umuman nol bo'lganlarni именно mana shu logo dizayn sohasida daromad topishiga yordam berish. Ya'ni bu mendan o'zim misol uchun qo'ldan kelgancha sizlarga shu bilim bilan yordam bersam, sizlar o'zingizga harakat bilan va yana harakat bilan o'zingizlar ustingizda ishlash bilan misol uchun sababini qilishingiz kerak bo'ladi. Xudo xolisa, keyingi darslarda ko'rishamiz. Mani rahmat, yaxshi bo'ling. Dars haqida fikringizni anaqaga Telegramga qoldiringlar, olgan insightlaringizni insight hashtagi bilan Telegramga, guruhimizga yozib qoldiringlar.